Onasi. Labbay. O'sha Vau! mashhur sen yaxshi ko'rgan natural muzqaymoqlaridan. Hammasini olib kelibsizmi? Axir sen hammasini yaxshi ko'rasan-ku. Qani, tezlashtir. Bir ochib yeymiz. Juda zo'r. To'xta. Kimdir keldi. Hozir o'zim qarayman. Tezroq. Oh, yana kelibdi. Pul so'raydi hozir yana. Tinchlikmi kim? Dadasi, ana opangiz kelibdi yana. E, olib kirmadingmi? E, 2 yildan beri o'zi shundoq ham boqib kelyapsiz. Pul so'raydi hozir yana. Gap ko'paytirma, bor olib kir. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelin, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Ukam uydamidi? Uydalar? Ishim bor edi, kirsam mayli. Kiring. Yaxshi keldingizmi opa? Jiyanlarim hammasi yaxshimi? Qani choydan qo'y. Rahmat. Keyin onasi marojnadan olgan issiqdan kelgan bir marojna xo'rak qilamiz opa. Oling, oling opa. Marojnadan ol. Bu sizga opa, kattarog'ini siz. Yo'q, yo'q, men yemayman. A, bir salqin qilib yeysiz opam. Uka. Sandan yordam so'rab keldim. Tinchlikmi? Bilasan, xabaring bor. Pochchangni o'tganlardan keyin ancha qiynalyapman. Jiyanlaringni maktabiga, yeb ichariga, birini bog'chasiga. U yetmagandek uyi to'lovlari hech qaysiga yetkazolmayman. Ishlayapman, ishlayotgan pulim ham yetmayapti. Shuning uchun uka, sandan yordam so'rab keldim. Ozgina yordam qilib tur jiyanlaring uchun. Nimasi qilasiz opa? Xijolat bo'lmang. Men beraman sizga o'zim. Ey. Shunga ham yig'laysizmi opa? Ey. Mana opa, yetmasa yana aytasiz. Yig'lamang, bo'ldi. Uka, qo'limdan faqat duo qilish keladi. Ey Xudoyim, ukamga beraringdan qismagin. Yaxshiyam shu ukam bor ekan. Hamisha Alloh o'zi panohida asrasin. Allohu akbar. Endi marojni yeysiz. Kelishdikmi? Qani, oling. Kel o'tir uka. Yaxshimisiz aka? Yaxshi keldingmi? Bo'ladi sekin. Yaxshimisiz o'zingiz? Kelinlar, jiyanlar yaxshimi? Ha, ular yaxshi. Ishlar bilan bo'lib sizlardan xolam so'rolmayapman. Ha, yo'q, hech qisi yo'q. Men naborot sizni ukangizman. Men sizni ko'rgan ko'proq kelishim kerak. Lekin kelsam ham aka faqat tashvish bilan kelyapman sizni ko'rgani. Tinchlikmi? Ha, aka bilasiz, mashina arendaga olganman, eskiroq bo'lsa ham. Hop. Kecha yaqinda turtib oldim palakat. O'zing yaxshimisan? Man yaxshiman, lekin hozir remontga arenda pullarini qilib berishim kerak. Taksi ham qila olmayapman aka. O'shanga agar iloji bo'lsa 200 berib tursangiz. 200 dollar. Ha, Shu bilan ishing bitib ketadimi? ha, albatta. Onasi, Labbay. Labbay. bor sefdan 200 dollar olib chiqib ber ukamga. Hozir. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aka, man rosa ham xursand bo'ldim. Mani qutqardingiz aka qiyin vaziyatda. Ha, hammasi yaxshi bo'ladi. Albatta qaytaraman. Mana. Ukamga ber, ol. Ol, ol. Aka, kattakon rahmat. Man bu yaxshiligingizni unutmayman. Man qiyin vaziyatdan olib chiqib ketdingiz. Menga ruxsat bersangiz, man tez borib hal qilsam. Choy ichamiz? Choy qo'y. Yo'q, qarzlardan tezroq qutulib, mashinamni remontdan olib chiqishim kerak. Rahmat aka, albatta qaytaraman. Bolalaringni olib kelgin. Xo'p bo'ladi. Rahmat, mayli kelin, rahmat. Mayli uka, uydagilarga salom ayt. Bolalaringni olib kelgin. Hop, hop. Tinchlikmi? Topgan tutganingizni opangiz bilan ukangizga sarflayversangiz, qachon bir o'zimizga harakat qilamiz dadasi? Bularni tayyor boqmanda qilib qo'ya qoldingiz-ku. Bitta gugurtga pul topolmasa ham siz oldingizga yugurib kelishadi. Ha, qachon farzandimizni o'qitamiz? Qachon uy-joy qilamiz ularga? Katta qizingizni bo'yi yetib turgan bo'lsa, bo'ldi-da, endi bitta uka bo'lsa, bitta aka bo'lsa shunchalik qiladi. Sal o'ziga qo'yib bering, o'zlari ham ishlashsin ozgina endi. O, baraka topkur. Balkim Xudoyim shu opa ukalarimga berayotganim uchun menga ziyodasi bilan berayotgandir. Sen qayerdan ham bilarding? Qo'ysangizchi, hammasiga siz ham o'zingizni kuchingiz bilan erishdingiz, o'zingiz harakat qildingiz. Kimgadir boqmanda bo'lib qolganingiz yo'q. Bir tomondan gaping ham to'g'ri. Ha, bo'pti. Gaplashamiz uni. Kim ekan? Kim? Yana dardi puldirda. Omixor. Onasi? Labbay. A, eshikka qarab bor, kimdir chaqirdi. Hop. Opangiz kelibdi yana. Safarga ketgan, uyda yo'q edi. 15 kundan keyin keladi devor. Hop. Iye, keling opa. 3-4 kundan beri ukamga telefon qilaman. Telefonni hech ko'tarmayapti. Yaxshimikin deb xavotir olib kelgandim. Hech ham xavotir olmang. Ukangiz 15 kunlik safarga ketgandilar. Ha. Shunga telefonlaringizga javob bera olmagandirlar. Ha, uyga kiring. Yo'q, rahmat. Ukam kelsa kirarman, a? Ha. Ukamga aytib qo'yarsiz, a? Opangiz sizdan xavotir olganlari uchun keldilar deb, a? Xo'p, aytaman. Mayli. Yaxshi boring. Keldingizmi dadasi? Voy, natural muzqaymoqlarimi? Shokoladni olib kelmadingizmi? Men yaxshi ko'radiganda. Pulim yetmadi. Mayli. Biz qayerda xato qildik deb o'ylayapsanmi? Biz xatoni kattasini qildik. Men bitta katta korxonani rahbari edim. Sen esa uyda xonimi, xonzodasi eding. Sen orqali shayton meni aldadi. Opamga, ukamga qo'ldan kelgancha beminnat yordam qilardi. Xudoyim menga beraverardi, beraverardi. Men ularga berardim. Opa ukamga yordam berishni to'xtatdim. Xudoyim menga berishni to'xtatdi. Mana endi shaytonga yutqizib men bir korxonani qorovuli, sen esa Bir maktabning farroshisan. Aslida eng katta baraka siylai rahmda ekan. Biz yutqazdik.